Qadrli teletomoshabinlarimiz, bizning loyihamiz yaxshi kayfiyatda davom etadi. Sizga va'da qilingan mehmonlarimiz allaqachon studiyaga kelishgan va ularni ketma-ketlikda tanishtirib, ularni suhbatlaridan, ajoyib qo'shiqlardan bahramandlikni sizga ham ilinmoqchimiz. O'zining ko'p sonli muxlislariga ega Nihol davlat mukofoti sohibi Sa'dullo Badalov studiyamiz mehmonilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yangi tong muborak bo'lsin. Rahmat. Hammaga muborak bo'lsin. Salomat bo'ling va albatta muxlislar bilan salomlashib qo'yishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Qadrli hamyurtlar. Hammaga xayrli tong. Hammaga bugungi ayyom muborak bo'lsin. Ayyom sizga ham muborak bo'lsin. Erta tongdan uyg'onishga qiynalmadingizmi? Yo'q. Ancha o'rganib qoldi odam. Bir oy o'rganib qoldik. Bir oyda o'rganib qoldi. Umuman olganda har bitta insonning tong uchun o'ziga yarasha bir an'analari bo'ladi-da. Sizda qanday? Har tong uyg'onganingizda birinchi bo'lib nima qilasiz? Telefonga qarashdan oldin. Shukr aytaman. Uyg'onganimga shukr aytaman. Qolgani endi birinchi so'raganingiz shu. Birinchisi shu. Qolgani u ketma-ketlikda. Kunlik rejalarga qarab ketaveradi. Kunlik rejalar har kuni tuziladi. Siz esa albatta studiyaga kelishingizdan avval ko'p sonli yurdoshlarimizga ajoyib mehmon kelishini va yaxshi taronalardan taqdim etishini biz ko'p aytib o'tirgandik. Bir she'r kelibdi. Va albatta Telegram bot manzilimizga kelgan bu ash'orlarni o'qib eshittirmasam bo'lmaydi. Hayron qolib qarab turishingizni qarang. O'zbekiston sel bo'lib tinglar. Muxlis katta kichik ham tenglar. Olqishlangiz duolar denglar. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Ovozida ajib sehr bor. Yuragida elga mehr bor. Omon bo'lsin, bo'lsin omad yor. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Rahmat. Shirin nafas ham baland tonli. Soz chaladi katta imkonli. Eng muhimi aytadi jonli. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Nihol edi bo'ladi daraxt. Izlansa gar qilib shaxdu shaxt. San'atidan topsin boqiy baxt. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Kimda ayb yo'q? Beayb bir Xudo. Odam borki qiladi xato. Yaxshilikdan beradi sado. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Bolalikdan bilamiz uni. Sal chapani, lekin yo'qkini. Qo'shiqlari to'la mazmuni. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Yangrasin xush ohanglar bongi. Taralsin yurt aro nom dong'i. Fayzli bo'lar mahalla tongi. Fayzullajon qo'shiq kuylasa. Hayit bugun, ko'ngillar obod. Etajakmiz biz muborakbod. Muxlislari bo'ldilar shod. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Rahmat. E'tirofu ta'rif etarman. Ta'rif etmay do'stlar netarman. Yashin bo'lib she'rlar bitarman. Sa'dullajon qo'shiq kuylasa. Yashin To'rayev Kitob tumani Sevas qishlog'idan ijodkor. Qarang. Yashin aka rahmat. Qoyili, zo'r. Hozir bizni tomosha qilib turib bitilgan ash'orlar qaynoq issiqni tandirdan uzilgani sizga yetkazdik. Tabassum uyg'ondi yuzda. Xursand bo'ldim. Rost. Yashin aka rahmat. Yaxshi inson, ijodkor inson. Hurmat qilaman sizni ko'rib turgan bo'lsangiz. Rahmat. Hayit ayyom muborak bo'lsin. Yaxshi she'rni mazza qilib tinglagandan keyin biz ham qo'shiqlarni mazza qilib tinglagimiz kelyapti. Qaysi taronani aytib berasiz? Hozirgi aytmoqchi bo'lgan qo'shig'im Meni unut demada degan qo'shig'im hali xususiy kanallar ochilmagan paytida Yoshlar kanalidan, O'zbekiston kanalidan ancha ketgan. Eshitib ko'ringchi, balki ham sizni ham esingizga kelar. Xo'p, bo'ladi, eshitamiz, marhamat. Marhamat. Hayollaring qiynaydi, birov dardim bilmaydi. Hayollaring qiynaydi, birov dardim bilmaydi. Endi qo'ldan kelmaydi, meni unut demada. Buncha azob bermada, meni unut demada. Umidim kuydirmada, meni unut demada.
Qanotimsan muhabbat, qanotimsan muhabbat, hayotimsan muhabbat, qanotimsan muhabbat. Nima desang de faqat meni unut demada. Buncha azob bermada, meni unut demada. Umidim kuydirmada, meni unut demada. Qalbimdasan ey go'zal, zulfi mayin zulfi zar. Qalbimdasan ey go'zal, zulfi mayin zulfi zar. Shu so'z yuragim ezar, meni unut demada. Meni unut demada. Daryo suvi ko'z yoshim, to'lqinlari sirdoshim. Daryo suvi ko'z yoshim, to'lqinlari sirdoshim. Sen unut qalam qoshim, meni unut demada. Buncha azob bermada, meni unut demada. Umidim kuydirmada, meni unut demada. Buncha azob bermada, meni unut demada. Umidim kuydirmada, meni unut demada. Qoyil, juda ham go'zal tarona uchun rahmat deymiz va bizda o'z namoyishini kutayotgan bir zo'r lavhamiz bor. Bu lavha emas, bu reklama. Ko'ramiz. Reklama, ha, to'g'ri.